Assalomu alaykum, do'stlar. Nam polietilenge obuna bo'lib qo'ysangiz, sizlarga без muammo men nomdan aksiya, скидка bor. Mana hozir man ishlab chiqaradigan zavodga kelganman. Bu tomonda mana qovurg'aliklari bor. Bu tomonimizda mana 16 dan boshlab 200 gacha chiqarishadi. Operator yurish iloji bo'lsa, sal yurib ko'rsatamiz. Ichlarida joylarni ham bitta ko'ramiz. Без muammo ishlab chiqaradi. Bizni bu yerda assalomu alaykum bilan deb turib kutib oladigan Olimjon aka sheydilar. Aka, endi biz kelib turibmiz. Aka, charchaymizmi? Polietilen quvurlari bazasi mana bu ishlab chiqaradigan joy, ha? Zavodi. Mana shu yerga hozir namanganliklar bilan hammasini, misol, vodiy ahli kelishaveradi, ha? Faqat sifat muhim odamlarga. Narx bo'yicha bo'lsa, narx bo'yicha ham yaxshi, lekin sifatiga 50 yil kafolat beraman dedilar. Реальный mi? 50 yilga. Yil kafolat bilan beriladi. 50 yil kafolat bilan beriladi. Yozib ham kerak berilaveradi. Maslahat tekin. Maslahat tekin. Ha. Muammosiz. Kelaverasizlar, manzilni aytib o'tdim. Sog' bo'linglar, kuzatishda davom eting.